Mana shunday dollarlaringizni eski sondiqqa shunday tashlasangiz, sichqon kamarib tashlab jonga teydimi, akalar? Bu endi muammo emas. Bu sondiqlar davri o'tdi. Endi sizlarga mana shunday yangi fasondagi sondiq javonlar tavsiya qilib qolamiz. Крашеный МДФ dan bo'ladi, o'ta zo'ridan, удар lardan bo'ladi. Narxlariga keladigan bo'lsak, вообще arzon narxlarda, akalar. Ko'rib o'tishlaring mumkin. Ha, молочный sidan xohlovchilar uchun, mebel цвет xohlovchilar uchun мраморный sidan bor. Narxiga keladigan bo'lsak, 3 million so'm bo'ladi komplektda. Xo'sh, sondiq bo'ladi. Sondiq javoni, ikkita yakandoz taklaydigan tumbachasi bo'ladi, akalar. Narxi 3 million so'm, доставка si Farg'ona shahri bo'ylab bepul bo'ladi. Menga arzondan kerak deganlar uchun arzondan bo'ladi. Bu ichkari сосна bo'ladi, tashqi fasadi крашеный МДФ dan bo'ladi. Краска si o'chmaydi, ko'chmaydi, zo'ridan bo'ladi. Narxi 2 million 800 ming so'm, Farg'ona shahri bo'ylab bepul. Xo'sh, buni, akalar, O'zbekiston 12 ta viloyatiga ham bemalol доставка sini qilib berishaveradi, faqat kelishilgan holatda. Pastga telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Manzilimiz Farg'ona, Qumtepa mebel bozoridan bo'lyapti. Pastda telefon raqamlari, aloqaga chiqaverasizlar.